Assalomu alaykum, assalomu alaykum barchaga. Tomosha qilayotganingiz har doimgidek Sardoba TV YouTube kanali. Sizlar bilan Kamina Mantunchi. Assalomu alaykum. Sardoba TV YouTube kanalining obunachilari va kuzatuvchilari. Yaxshimisizlar, tuzimisizlar, charchamayapsizlarmi? Kunlaring xayrli va mazmunli o'tsin. Sizlar bilan Kamina Mansurjon. Hurmatli Sardoba TV YouTube kanali obunachilari, ko'pchilikda so'rashgan obunachilardan, kuzatuvchilardan Mansur aka, Mansurjon, bizlarga sotiladigan uy-joylardan ko'rsating, uchastkalardan ko'rsating degan. Xudo xolasa shu musofirsi yurgan hamyurtlarimni, vatandoshlarimni iltimoslarini inobatga olgan holda bugun uy-joylar narxlari bilan sizlarni tanishtiraman. Qonunda videoni ko'rishni davom ettiringlar. Assalomu alaykum, assalomu alaykum barchaga. Tomosha qilayotganingiz har doimgidek Sardoba TV YouTube kanali. Sizlar bilan Kamina Mansurjon. Hurmatli Sardoba TV YouTube kanali obunachilari va kuzatuvchilaridan ko'pchilik so'rashgan, lichki kontaktlarimga yozishgan, Mansurjon sotiladigan uy, hovli, uchastkalarni ko'rsating deb. Mana bugun ajoyib video albatta sizlar uchun. Bugun sotiladigan uyimizni e'tiboringizga taqdim qilaman. Bu uy joylashgan Sardoba tumani Paxtavoy shaharchasi, Xalqobod ko'chasi 66 uy, 5-chi xonadon. Xo'p, do'stlar, mablag'imizda 6-chi maktab, mablag'imizda esa shu tumanimizning markazi katta shu bolnitsa joylashgan. Dehqon bozori bizdan 500 metr narida. Xullas, juda ham hamma sharoitlar mavjud. Bo'lmasa qani ketib sizlarni tanishtirishga harakat qilaman. Bismillahirrohmanirrohim. Bismillahirrohmanirrohim. Ana hurmatli do'stlar, o'rtoqlar, bu yog'imiz shu verandacha deymiz, chiroyli qilib o'zimiz tilayotganda verandacha. Xo'p. Mana bu yoqda svetoxori hojani. Xo'p, o'rtoqlar, mana bismillahirrohmanirrohim mehmonxonani ko'rsataman sizlarga. O'rtoqlar, mana chiroyli hashamgina bir oila davrasida o'tirib bir xorlik chiqaradigan shinamgina xonadon. Bemalol mana qiziqqanlar bo'lsa, e'tiboringizni taqdim qilaman, mana chiroyli mana ko'rib turganlaringiz ham nima deydi, remontlar ideal состояниеda, juda ham bir shinamgina akkuratni qaralgan. Yaxshi. Da. Xo'p, o'rtoqlar, mana bu yerda endi ayib kelib yurmaysizlar. Spalniy xona. Ayrim sabablarga ko'rsata olmayman. Xo'p. Endi mana bu yerda tak yana bitta xonamiz. Men ham svetni qo'yaman. Svet. Svetni qo'yaring, hojani. Mana bu yerda kuxna, o'rtoqlar, mana kuxna. Ixchamgina kuxnamiz bor, mana mavjud ixchamgina kuxnamiz. Shu tanasida olam pishirish uchun ajoyib remontlar yaxshi. Ammo yomonda choy ichib o'tirish uchun mana oila davrasida bir chiroyli shinamgina qilib ko'rsatishim mumkin sizlarga. Mana bemalol mana o'ylaymanki sizlarga manzur bo'ladi deyman. Shu musofir yurgan akalarim, opalarim bo'lsa uy joy qilaman degan shu tumandoshlarimiz bo'lsa marhamat, mana shu akamizni da u yog'i podval, mana bu yog'i podval, tushunarli. Xo'p, akalarimiz bo'lsa, opa-singillarimiz bo'lsa, mana shu ekranlarda ko'rinib turgan nomerga chiqasizlar. Akamning nomerlari bemalol shu uy masalasida. Uy narxini keladigan bo'lsa, 110 million so'rashyapti-da, shundaymi? 120 degan. Xo'p, 120 degan, endi kelishasizlar. Variantiga keladigan bo'lsa, barteriga keladigan bo'lsa, uni shuni o'zingizlar bemalol shu akamizga chiqib, bemalol gaplashishingiz mumkin. Mana yana bir bor ko'rsatib o'taman. O'rtoqlar, mayli chiqsin ona, hojani hech chiqsin. Mana ko'ringlar, juda ham bir shinamgina, remontlari ideal состояниеda, mana o'zingizlar ko'rishlaringiz mumkin. Mana yaqinroq olib ko'rsataman, mana nima deydi, xapyor sachratilganmi? Chiroyli qilib. O'rtoqlar, bemalol chiqasizlar, shu nomerga bog'lanasizlar, akamni telefon nomeri kecha kunduz 24 soat ishlaydi. Qo'ng'iroqlarga javob beradi. Albatta, uy qiziq bo'ladigan bo'lsa, bemalol chiqinglar. Uy sotiladi, срочно. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Xayrlashmaymiz, sizlar bilan Kamina Mansurjon bo'ldi.